Hilol kutubxonasi, ilm ma'rifat maskani. Bismillahirrohmanirrohim. Ramazoningiz muborak bo'lsin azizlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi? Hilol kutubxonasi, bilish sari birgalikda qadam tashlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hilol kutubxonasi nomli ko'rsatuvimizda sizlar bilan yana birgamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ro'zaga doir kitoblari haqida so'z yuritamiz. Ro'za so'zi arab tilida siyom deb atalib, lug'atda bir narsadan tiyilishni bildiradi. Shar'iy istilohda esa ro'za tutish deb tong otgandan quyosh botguncha yeb ichish, jinsiy yaqinlik va ro'zani buzuvchi boshqa amallardan tiyilishga aytiladi. Ro'zani Alloh taolo Qur'oni Karimda oyat nozil qilish ila farz qilgan. Baqara surasining 183-oyatida: "Ey iymon keltirganlar, sizlardan oldingilarga farz qilingani kabi sizlarga ham ro'za farz qilindi, shoyatki taqvodor bo'lsangiz", deya marhamat qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ham ro'zaga doir ko'plab hadislar vorid bo'lgan. Ularning ko'pi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Hadis va hayot kitoblarining 9-juzida keltirilgan. Kitobda ro'zaning farzligi va fazilati, ro'za tutish hukmlari, qachon qazo tutish kerak, qachon kafforat vojib bo'ladi, iftorlik va saharlikka doir ma'lumotlar, nafl ro'zalar, qachon nafl ro'za tutish mumkin, qachon tutish mumkin emas, qachon nafl ro'za tutishning fazilati qanday bo'lishi haqida ko'plab hadislar va ularning sharhlari keltirilgan. Shuningdek, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Kifoya nomli kitoblarining 2-juzida ham ro'zaga doir ma'lumotlarni uchratamiz. Ushbu kitoblar Hilol e-book dasturida elektron holatda mavjud. Shuningdek, Hadis hayot kitobining 9-juzi Qoraqalpoq tiliga ham tarjima qilingan. Albatta, farz ibodatning ilmini o'rganish ham farz bo'ladi. Demak, bu ilmni o'rganganda shunga yarasha ko'p ajr savoblarga musharraf bo'lamiz. Kelinglar azizlar, kitob o'qiylik, ilm o'rganaylik, izlanishda bardavom bo'laylik. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni izohlarda qoldiring. Keyingi ko'rsatuvimizda Shayx hazratlarining qaysi kitoblari haqida ma'lumot berishimizni istasangiz, bizga ma'lum qiling. Biz fikrlaringizni inobatga olamiz inshaalloh. Hilol kutubxonasi, ilm ma'rifat maskani.